Bugun Instagramda janjal. Yeah. Kimdir kimidir urgan, kimidir so'kkan, kimidir tepgan yoki kimlarni sirlari ochilib ketgan, sochilib ketgan, g'iybat sepgan, zapal bo'lganlar yoki davlatdan xafa bo'lganlar, пешком uzoqqa safar olganlar, uyim yondi deb zafar olganlar. Рекомендация voy dod yuboradi kommentariyalar alohida dunyo. Jiddiy bo'lsang ham hayron qilib kimlarda pul bor, kimlarda pul yo'q. Yosh bolalar закладка da kuydi, kimidir to'ydirdi XBet o'yini. Nahot hayotda faqat shu, biz ham Instada ko'rdik lo'lilar to'yini. Qizlar вообще alohida dunyo, sizlarga gap yo'q, gapdan naf yo'q. Kunimga 2000 расход mish, bu summaga mos ko'rinishingiz yo'q. Yana yumaloq video ketma-ketligi, vaynlar yarmi reklama bo'ladi. So'ramasdan ham bilsa bo'lardi, axir ikkitasim faqat dutorda bo'ladi. Masxarabozlarga davomichi? Masxarabozlarga Chingizni gaplari kontent qilib har bitta balodan. Qizlar, o'rganinglar spo kiyinishni, ismi nima edi? Mobil Lolodan. Dan.